O'zizcha hammasini hal qilaman deyapsiz-u, lekin jon-joningizdan o'tib ketyapti. Buni hech kim sezmaydi deb o'ylayapsiz. Sezadi hamma. Bu hayot. Hayot sizni xohlagan kuyiga soladi. O'ynab berishga majbursiz. Diqqat bo'ling. Bu kunlar o'tib ketadi. Ishoning, o'tib ketadi hammasi. Sabr qiling. Sabr qiling deb maslahat berish ham oson. Siz his qilayotgan narsani hech kim his qila olmaydi. Lekin mayli. Noumid bo'lmang. O'zizcha hammasini hal qilaman deyapsiz-u, lekin jon-joningizdan o'tib ketyapti. Buni hech kim sezmaydi deb o'ylayapsiz. Sezadi hamma. Bu hayot. Hayot sizni xohlagan kuyiga soladi. O'ynab berishga majbursiz. Diqqat bo'ling. Bu kunlar o'tib ketadi. Ishoning, o'tib ketadi hammasi. Sabr qiling. Sabr qiling deb maslahat berish ham oson. Siz his qilayotgan narsani hech kim his qila olmaydi. Lekin mayli. Noumid bo'lmang.